Assalamu alaikum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 18-iyunni 2023 yil. Qo'shki bir hafta sodalan 2015 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mashinamiz sotildi. 19 ming kilometr yurgan, 92 million so'm pul berildi. Ahmabayev va webkamlarga bergan 3-chi mashinamiz xudo xolasa. Ashqa qarini ko'ring. Nasib etdi. Rahmat. Nexia 2 19 ming kilometr yurgan zo'r mashina edi haqiqatan. Yaxshi kunlaringizga nasib etsin, g'alaba sizlar xizmatdamiz, mashinalarimiz ko'p.